musofirlik oson emas ekan. Har tong yurak sog'inchga to'la. Yurt havosi tushlarimga kirar. Ko'nglim doim vatanda burar. Begona ko'chalar ishra yursam, ko'z oldimda ota uyim turar. Onamning duosi quloqlarimda, otamning nasihati hamon yashar. Musofirlik sinov ekan, sabr qilgan manzil topar ekan. Yuragim vatan deb uradi, bir kun albatta qaytaman. Musofirlik og'ir yo'llarga, mehrning onam mukta yotgan uyga, bir kun sog' omon yetaman. Har oqshom yulduzlarga boqaman, bir osmon ostida yashaymiz. Masofa uzoq bo'lsa ham mayli, duolar bilan bog'langanmiz. Rizq izlab yiroqlarga keldim, ammo qalbim yurtimda qoldi. Musofirning eng katta orzusi ona diyor bag'riga qaytishdir. Musofirlik Musofirlik insonni chiniqtirar, sabrga o'rgatar. Lekin hech narsa ona yurtning havosi, ota-onaning duosi va uyning mehrini almashtirolmaydi.